Özbege aviakassasıdan siz üçün mahsus yengilik. Endilikte siz Özbege aviakassasıdan Özbekistan'dan Rossiya'ya ve Rossiya'dan dünyanın barcha memleketlerine avia çipta sotib olishingiz mümkün. Manzil Moskva şahri Metro Begavaya ikinci çıkış yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa komentariyadagi manzil orqali olishingiz mümkün. Özbege aviakassası yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. Ukraina armiyasi frontda halok bo'lgan askarlarni Bakhmut chekkasidagi o'rmonda ko'chirib yurishgan moslashgan krematoriyada yoqishni boshladi. Ha, bu sovuq xabar Ukrainaning Miratvorets agentligida, undan keyin esa Lenta.ru, Easy.ru va 9111 portallarida 18 mart kuni e'lon qilindi. Endi fakt. Harbiy muxbir Andrey Marochkani xabar berish göre Ukrayna armiyası uchun Bakhmut fronti misli kutilmagan yo'qotish va fojialarga to'la bo'lmoqda. Ma'lum qilinishicha Ukrayna armiyası Bakhmutda epidemiya tarqalib ketishini oldini olish uchun dafn qilish yoki uy manziliga jo'natishni imkoni bo'lmagan yuzlab frontda halok bo'lgan askarlar murdalarini Bakhmutni shimoli-g'arbidagi o'rmon chekkasida ko'chirib yurishga mo'ljallangan maxsus krematoriyada yoqishni boshladi. Andrey Marochkani front guvohlik berishiga ko'ra o'liklar Bakhmut shimoli g'arbida tashkil qilingan maxsus krematoriyga gohida yuk avtomobillarida gohida esa pikaplarda olib borilmoqda. Andrey Marochkani xulosa qilishiga ko'ra ayni paytda Ukraina armiyasini o'zga chorasi ham yo'q. Boisi Bakhmutni Ukrainadagi buyruqlar markazi bilan bog'lab turuvchi yagona yo'l ikki tomon uchun ham birinchi raqamli nishon bo'lib qolmoqda. Shu boisdan asfaltlanmagan bu yo'ldan qanday transport yürüyüşüden kat'i nazar u yok qilinadi. Aynan mana shu boisdan ham Ukrainani Bakhmut mudofasida qolgan qo'shini o'lik askarlarni yoqishni boshladi. Endi Shimoliy Koreyada chop qilinadigan Radan Sinmun gazetasida e'lon qilingan. Faqat Amerika Qo'shma Shtatlariga tegishli sonlarga e'tibor qaratamiz. Diqqat bilan eshiting. 18 mart kuni Radan Sinmun gazetasini yozishiga ko'ra Shimoliy Koreyada Amerika Qo'shma Shtatlarini kurak turmaydigan xatti harakatlarini jazolash uchun harbiy harakatlarda so'zsiz ishtirok etishga Kim Chen In nomiga sonlarni eshitamiz. 800 ming nafar Shimoliy Koreyalik kuchga to'lgan yoshlar ariza topshirgan. Rodon Simmonni urg'u berishiga ko'ra mazkur yangi 800 ming yoshlardan tashkil topajak armiya o'z oldiga faqat bir narsani, u ham bo'lsa Amerika Qo'shma Shtatlarini jazolashni rejalashtirgan. Endi shu yerda yirtilgan yoqa larni yopishtiradigan fakt. Shimoliy Koreya qonunchiligiga ko'ra mamlakat fuqarosi sanalgan erkak jinsiga mansub kishilar Shimoliy Koreya armiyasida 10 yil, ayol jinsiga mansub kishilar esa 3 yil xizmat qilishga majbur. Bu 800 ming urushga o'z ixtiyori bilan ishtirok etishga bel bog'layotgan yoshlar esa armiya kuchiga yanada kuch qo'shadi. Qaytgancha Shimoliy Koreyada Amerika Qo'shma Shtatlari va G'arbdan farqli o'laroq ikkita jins vakillari u ham bo'lsa haqiqiy normal hayotdagi singari erkaklar va ayollar istiqomat qiladi. Ya'ni Kim Chen In rahbar bo'lgan mazkur o'lkada Amerika Qo'shma Shtatlari boshliq g'arbdagi kabi 99 ta bir-biridan farq qiladigan jinsli kishilar yo'q. Quvonarli tomoni shundaki bunday kishilarni bu o'lkaga qadam qo'yishi qonunan qat'iy taqiqlangan. Endi Putinni qamoqqa olish to'g'risida xalqaro sud qarorini noqonuniy bo'lib chiqqaniga oid xabarga yuzlanamiz. Ukrainaning 1+1 telekanaliga 18 mart kuni Gagadagi xalqaro jinoiy sud prokurori Fadi Al-Abdullani rasman bildirishiga ko'ra, Gaga, xususan uning bosh prokurori britaniyalik Karim Ahmadxon bu safar juda katta xatoga yo'l qo'ydi. Boisi u Putinning ustidan Amerika Qo'shma Shtatlarini bosimi bilan hech qanday isbotsiz hukm chiqarib qo'ydi. Fadi Al-Abdullani izohlashiga ko'ra, Gaganing Putinni ko'rin gan joyda qamoqqa olish orderi hech qanday xalqaro huquq normalariga to'g'ri kelmaydi va boshdan oyoq noqonuniy sanaladi. Negaki Gaga sudi Putinning ustidan hukm chiqarishdan oldin Putin sudda ko'rsatma berishi kerak va u o'ziga qanday ayb qo'yilayotganidan xabardor bo'lishi, qolaversa o'z aybini tan olishi yoki rad qilishi shart. 17 mart kungi Gagani qarorida esa Putinni ko'rsatmasi yo'q.
Aniqrog'i Putin Gagadagi sudda ko'rinish bergani yo'q. Bunday olib qaraganda Putinni hatto hech kim Senustingdan shikoyat tushdi deya Gagaga taklif ham qilmadi. Shunday ekan xalqaro toifadagi prokuror Fadial Abdullani nuqta qo'yishiga ko'ra Gaga sudini Putinni qamoqqa olish to'g'risidagi orderi hech qanday qonuniy asosga ega emas. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.